Bugungi kunda hayotimizni transport vositalarisiz tasavvur qilish mushkul. Uzog'imizni yaqin, og'irimizni yengil qilishda foydalaniladigan avtomobillarning tarixi 1800-yillarga borib taqaladi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, 1844-yilda nemis muhandisi Karl Benz tomonidan birinchi avtomobil ixtiro qilingan. Ajralmas bir qismiga aylangan mashinalar yordamidan me'yorda foydalanish foydadan xoli bo'lmaydi. Bu bilan biz ekologiya va atrof muhitni tozaligini saqlashga oz bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Chorunda ma'lumot o'rinda aytish kerakki, avtomobilsiz kun aksiyasi 2000-yilning 22-sentyabr sanasidan buyon dunyo bo'ylab nishonlanib kelinadi va unda har yili millionlab odamlar ishtirok etishadi. Bu aksiya yurtimizda ham bugun keng nishonlanmoqda va mavzuni muxbirimiz Surxondaryo viloyatimiz oldida davom ettiradi. Avtomobilsiz kun g'oyasi 1995-yilda Buyuk Britaniyada paydo bo'lgan va qisqa muddatda butun dunyoga keng ommalashgan. 2000-yildan beri 22-sentyabr jahonda avtomobilsiz kun sifatida nishonlanadi. Ushbu aksiyada jahon miqyosida 1500dan ortiq shaharlarda yashovchi 100 milliondan ziyodroq aholi vakillari ishtirok etishadi. Bugun Surxondaryo viloyatining barcha hududlarida ushbu aksiya keng nishonlanmoqda. Aytadigan bo'lsak, Termiz shahrining ayrim ko'chalarida avtomashinalarda harakatlanish anchagina kam. Ayrim fuqarolarning ushbu aksiya borasidagi fikrlari bilan ham tanishdik. Piyoda kelyapsiz, to'g'rimi? Ishga ketyapsizmi? Kelyapsiz. Albatta, ishga chiqyapmiz. Mashinangiz bormi? Mashina bor. Bor mashina. Hozir bir joyga qo'yib keldingiz mashinani? Yo, uyga tashlab chiqdik. Nima sababdan? Sababi mana bugun aksiya kunlari ekan, mashinasiz harakatlanish maqsadida, ya'ni o'sha o'zimizni sog'lig'imiz uchun va tabiatning o'sha holatlari bo'yicha ozgina bo'lsa ham tozalik maqsadida piyoda harakatlanib kelyapmiz. Ozgina bo'lsa ham sizlarimizni qo'shish maqsadida aksiyaga. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ham ushbu aksiyada faol ishtirok etishmoqda. Bugun mana aksiya bo'lganligi sababli harakatlar ancha kam shaharda, qoidabuzarliklar uchrab turibdi. Hozirgi kunda mana bugun faqat e'tibor qilgan bo'lsangiz o'zingiz faqat jamoat transportlari harakatlanmoqda. Shaxsiy avtotransportlari kamaygan hozir, ancha kamaygan. Odamlar piyoda yurgani mana e'tibor qilsangiz ko'zimiz tushdi, o'zimiz ko'ryapmiz shu narsani. Siz o'zingiz ham menimcha avtomashinangiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? Hozir avtomashinangiz chiqqansizmi? Ha, avtomashinam bor. Hozirgi kunda uyiga qo'yib qaytganman. Hozirgi kunda uyda. Hozir piyoda chiqqan. Piyoda chiqqanman. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad eng avvalo avtomobillardan chiqayotgan turli zaharli gazlardan atmosferani asrash, qolaversa insonlarning piyoda yurib, velosipedda sayr qilib, jismoniy sog'ligini yana bir kara oshirishlarga ham xizmat qiladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bekzod Qodirov, Elnurbek Abrayev, Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.